Şu bu sekte künüge 5 kampilik yatakhane meybeller çıkarırlarken hem de alıp satarlarge meybellerde çıkarıp verişerken. Şimdi 600 doları yatakhane meybelimiz dostlar. Matraslar ortopediski 3 yıl garantiyası var eken. Hem de rastiski laminatdan kılıp dostlar çırağılarda ornatıp çekelerine zavatsiko kromkalarda basıp kıberişken. Dostlar bu bitti kampilikti. Hatta şunu hem de aç renklerine var eken. Hazır sizlere video devamında yatakhane meybeller köp, arzonadan tartıp durup en kımmatı geçer. Hullas hamyon bapları yu. Bir takla verdiklerinde biz sekti uzundan video kılıyapız. Ortak aş yok. Şu yerden pon ne alıp satarlarla tarqatılar. Şimdi bunlara bana 570 dolardı. Xullas narxa fasoniga qarab hem de qilingan rasotiga qarab çıkardı. Video oxirigacha tomosha qilinglar. Biz Andijon shahridagi Muhammad Ali akamizning sexlariga kelganmiz. Kech bo'lishiga qaramasdan showroomdan video qilishga qaror qildik. Sex shu devorning orqa tomonida. Video oxirigacha tomosha qilinglar. Ma'lumotlar berib o'tkazamiz. Assalomu alaykum. Muhammad Ali aka, tinchlikda bo'lsangiz. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yana bir bor mana yangiliklar qilingan ekan yotoqxona mebellarimiz sizlarga ko'rsatishga qaror qildik. Muhammad Ali aka, endi yangiliklarimiz qaysilar bo'ldi oldingi videoga nisbatan? Yangiliklarimiz bu kompleyimiz bor. Svetlari o'zgardi, shkaflarda, razmerlarda, fasonlarini o'zgartirdik. Buni 2 xil svetda qilib qo'ydik. Yana yangilik fasonlarimiz bor. Nar tomonlarda ko'rsatib boramiz videodan. Ulardan ko'rsatamiz. Boshqa yotoqxona mebellarimizga nisbatan farqlari nimada bo'lgan? Xo'p, boshqa yotoqxona kompleylarga nisbatan farqi, shkafi buni ham 3 ga bo'linadigan, ikkala chekkasi polka bo'lgan. Xo'p, bu addeni bo'ladi, chekkasi addeni, o'rta yechimkasi addeni bo'ladi. Xo'p, tepasida polka, o'rtasi tortma. Tortma. Tagida ham xuddi shunaqa polkasi bor. Oshamoshalari vakuum, chekkalari polni, povox kromka aytganimizdek. Bu chekkasi ham xuddi shunaqa musko, jenski alohida qilingan, ikkalasi tomonga polkasi. Xo'p, o'rtasi vishilka, vishilkasi ham kupeni bo'la ochiladi. Kupeni bo'la ochiladi. Bir tomonga kalta kiyimlar, tepada polka bosh kiyim qo'ygani. Bu endi kuyov bolaga ekan. Musko tomon aka, bu tomon. Musko tomon. Uzun kiyimlarga moslashgan. Kelinlarga, ayollarga bu kiyimlarni qo'ysa bo'ladi. Buni ham tepasida polkasi bor, bosh kiyim shunaqa narsalar qo'ysa bo'ladi. Hamda ruchkalari tillarangli, betlariga tillarang, ya'ni fason berilgan ekan. Fason kombinatsiya bo'lib o'ziga moslangan bo'ladi. Xo'p, shkafdagi razmerini aytadigan bo'lsak, razmeri 230 ga balatiga 215 joyga tushadi. Xo'p, bemalol domlarga ham butun holatda topish kelsa bo'ladi. Buzib, chachib yurish shart emas, sabab o'zi 3 ga bo'linadi, addendi bo'lgani uchun. Etajli uylar ham bemalol chiqib kelsa bo'ladi. Hozir shu joyiga mana dastavkasi vodiy bo'ylab qanaqa qolgan shaharlik qanaqa? Dastavkasi vodiy bo'yicha yetkizib, ustunovka qilib berish bezplatni, faqat hovli uylarga, etajli uylarga bo'ladigan bo'lsa, aka tashishga yordamchi beradi. O'zlari tashib bersa, bo'lib chiqib chiroyli qilib o'rnatib beradi bu yoqqa. Hovli bo'ladigan bo'lsa, hovli o'zimiz bolalar 2 kishi boradi, chiroyli qilib o'rnatib beradi. Endi bu degani 5-etaj yoki 8-9-etaj bo'ladigan bo'lsa, liftga sig'maydi. Upagovka holatda ko'p joyga upagovka holatda beramiz aka. Shuni ham o'zlari tashib bersa, ba'zi joyda lift bo'ladi, ba'zi joyda bo'lmaydi, tashishga muammo bo'ladi. Endi hali 1-etaj bo'ladigan bo'lsa ham muammo emas, o'zimiz bolalar olib chiqib o'rnatadi. Etajlarga ham 2 kishi borgandan keyin ozgina qiyinchilik bo'ladi. Shuni hisobiga tashib bersa, chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Endi Toshkent, Samarqand va Xotomonlarga dastavka qanaqa? Xo'p, aka, Toshkentga, Samarqandga dastavkamizga 40 dollar qo'shilib qoladi. Yo'l kira hisobiga. Hozirgi paytga 40 dollar qo'shiladi. Endi qishlari, qish paytida gazlar muammo bo'ladi, o'zingizlarning xabaringizlar bor. Ha, to'g'ri. U paytlarda jin balatroq bo'ldi yo'l kiralar. Hozirgi paytda 40 dollar qo'shilib qoladi. 40 dollar deganim sababi 40 dollarga o'zi asl olib ketmaydi. To'g'ri. Bu summa bo'ladi. 800 ming, 900 ming, 1 millionga qadar manzilga qarab olib ketadi. 40 dollardan oshig'ini biz o'zimiz qo'shib beramiz. Sabab vodiy bo'yicha ham dastavka qilib beryapmiz. Shuni hisobiga qolgan yetmagan summasini o'zimiz qo'shib beramiz, xudo xolisa. Zo'r. Endi bu degani u Xorazdan Toshkentdan Xorazga 1100 km. Aslida ham bor, do'stlar. Endi bunaqa bo'ladigan bo'lsa, endi yana kelishlar, to'g'rimi? Dastavka. Kelishlar aka. Bu oraliq masofa hozir Andijondan atgacha, endi ancha xullas. Bu turmasa. Turmasa 3ta tortma. Shuta tortma. Shuta tortmasi bor. Tortmalar ham chuqur qilib ishlangan. Torta oladi. Bemalol qo'lga chiqib qolmaydi. Xudo xolisa behijolat hammasi. Yaxshi narsalar ishlatilgan. Xo'p, tepasida oyna, oynani chekkasi ham diod bo'lgan. Polni kechqurunda farmerlar bemalol yoritib tursa bo'ladi. Bu tomoni aylanadi. Polka i seflari bor aka. Bemalol dokumentlarni hujjatlarni ko'rsa bo'ladi aka. Hamda bergan narsa taxlasa bo'ladi. Har narsalar taxlab bemalol foydalansa bo'ladi, xudo xolisa. Endi do'stlar, tumbasini qaranglar mana. Eshik ochiladi hamda tepasiga ham qanaqada mana fason qilingan. Svetilniki bor tepasida. Mana svetilnik. Hali bunisini ulashmabdi mana. Ikkinchi tumbani qaranglar. Matrasi haqiqatan 3 yil garantiyami video boshida aytdim. 3 yil garantiya beramiz. Aka, ikki tomonlama matras. Qanaqa bo'lsa, tagi ham xuddi shunaqa bo'ladi. Taglarda sondalari bor, qo'shimcha qishki yozilgan. Xolasa aylantirib ishlatar ekan. Tomoni ham mana xuddi shunaqa. Bet qanaqa bo'lsa, orqasi ham xuddi shunaqa. Taglari ham laminat, rossiyki laminat, prosto dispetcherga ishlatilgan joyi yo'q. O, sondalari bor. Shu joyi zo'r bo'libdi. Qishki yozgi kiyimlarni qo'yib foydalansa bo'ladi, xolisa.
Demek vadi bo'yicha dastavkasi bepul bo'lib 600 dolar. 600 dollarga vadi bo'yicha dastavka ustanovkasi bepulatini yetkazib olib beramiz. Endi bu boshqa rang, to'g'rimi? Xuddi shu komplektimizni ochiqroq svet. Kimdir ochiqroq, kimdir to'qroq svet xohlaydi, hammasi remontiga mos desa bu ochiqroq svet. Xuddi shu razmerda, bu ham 3ga bo'linadigan, 230 ga 215 balatligi, 3ga 30 ga bo'linadi. Trimos ham xuddi shunaqa 3 ta tortma. Chekalarida seyflari bor. Spanning matras hamma yo'g'i, materiallar bir xil aka. Rossiyski laminat, chekalari polni zavodskoy kromka, rangida farq qiladi, xolos, baholasi. Endi xuddi shu joyga oldingi videolarimizda ham kupenni, ham polni eshikli qilyapdik. Endi bunisi ham eshikli ekan, ham kupenni bo'lgan ekan. Faqat eshikli zakaz qisqa qilib beraverasizlarmi hozir? Yo'q, aka, buni rangi o'zgarsa, 5-4 sm razmeri o'zgaradigan bo'lsa, kimdir polni kupeli xolasa, 4ta kupeli, 3ta kupeli, kimdir 6ta eshikli xolaydi. Unaqa qilib bering desa, uni bu komplektlarimizdan ham bo'ladi, xolasa qilib beramiz, siroli qilib. Zo'r. Keyin rangi xohlagan rangida qilib beramiz. Hozir eng standart ketayotgan, eng yaxshi ketayotgan ranglar shular. Klient xohishiga qarab turib, xohlagan rangini o'zgartirib beramiz. Masalan, bu sariqni seri qilib ishlatganmiz. Xuddi shuni seri donliga bu oqdan qo'yib bering desa ham farqi yo'q pulida. Xohlagan rangida qilib bera olamiz. Rejissor qilmaydi pulida. Acha qara, Instagramda video qilib chiqargan edi. 1 milliontadan oshib promotor ketgan edi. Keyin men o'zim Samarqandga borganimda uka sizning videoyingizdan ko'rdim. Ana shu Muhammad Ali akangizdan biz olib sotarmiz, sizningidan olib foydalandik dedi. Hozir yana qaysi shaharlarga o'zingiz tarqatyapsiz? Hozir asosan aka Toshkentga chiqaryapmiz, keyin Qashqadaryoga chiqaryapmiz, Chiroqchiga, Qashqadaryoga. Magazinlarga, keyin Samarqandga chiqaramiz, aslanda Buxoro ishimiz bizniki, G'ijdonga chiqaramiz ko'proq. Ko'proq ketadi. Shu tomonlarga ko'proq chiqaryapmiz. Yo'q, shu joyga hozir yana kimdirlar ko'rib turib aloqaga chiqishi mumkin. Kamida nechta zakaz qilish kerak? Xo'p, kamida? Magazinlarga farqi yo'q aka, uni o'zini xohishiga qarab, soniga qarab. Ko'pchilik hozir hammasidan 2-2tadan oladi ko'proq magazinlar. Bittasini vitrinaga teragan bo'lsa, bittasi tayyor holatda turadi. Ketishiga qarab turib, ishda o'zini ketishiga qarab turib zakaz qila oladi. Hozirgi eng asosiy ketayotgan ishlarimiz 570 dollar. Bular. Bulardan oldingi reklamalarimizda qilganmiz. Shu ikkala komplektimizdan asosiy hammasidan bitta Isuzu'ga o'zi 15 ta yuklasak bo'ladi, zo'r holatda ketadi. Shu 5 ta bunisidan, 5 ta bunisidan, keyin safarga 5 10 ta bunisidan olsa, 5 ta bunisidan qilyapti. 15 kg aralashtirib, hozirgi holatda. O'zi do'stlar, o'zi hech kim aytmasida, aka va o'sha shu gapni eshitib xursand bo'ldim, demak, mana videomdan ana shu akamiz foydalanib tiladi. Endi bu fasonda aytsa, tushuntirsa, bu ham xuddi shunaqa aylanadigan polichu deslarga, seflar bor aka, aylanadigan buni ham. Chekalari polni zavodskoy kromka, rossiyski laminat, shkafida farq qiladi. Faqat shkafida farq qiladi. Shkafi 3ta kupeli, o'rtasi polka. Bu yerda sefi ham bor ekan. Seflari ham bor bunda aka. O, mana ichkasi vishilka bunda ham uskojenski alohida vishilka aka. Ichlari ham keyin aka chuqur-chuqur qilib ishlangan 60 sm. Razmerdan qisilgan, narxi arzon bo'lib, razmerdan, materialdan, zapchastdan qisilgan joyi yo'q xolos. Hamma yo'g'i ko'ngilida yaxshi narsalar ishlatilgan. Xudo xolosa behijolat, maza qilib ishlatilgan narsa. Bu tomoni uzun kiyimlar, yonboshga shin dazmonlangan shunaqa narsalar ilsa bo'ladi xolos. Endi xuddi shuni och rang ekan bu. Maloshning yuqori ishlangani bor aka. Xuddi shu kam. Bular endi tumbasi. Ha, bu ikkita buniki, ikkita bunisiniki tumbasi. Hozir savol bo'ladi-da, u 600 dollar, bu 570 dollar. 570 dollar. Faqat shkafida ko'proq material ishlatilgan buni, farqi nima? Materialga keladigan bo'lsa, ozgina, unaqa ko'p emas, ozroq material ko'p ishlangan i bu komplektimizda aka oynalariga rombi chizilgan, ko'rsatib qo'ysangiz bo'ladi. Mana chizilarida. Ha, shu shular hisobiga ozgina rasxod balandroq chiqadi. Ha, tushunarli. Hamyon boblari mana shu endi. 570 dollardan bulari bor. Xo'p, bularda undan oldingi reklamamizda ko'rgansiz. Eshikli varianti ham bor. Xuddi shu komplektlarda 6 ta eshikli varianti ham bor. 6 taligi. Ulardan ham qilib bera olamiz xohlasa. Bu hozir joyga qarab bo'ladi-da, to'g'rimi? Misol uchun spalnis torroq bo'ladigan bo'lsa, kupeni olsa yaxshi. Chunki eshikda ochilish hisobi ham bor, to'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. Ko'p holatda domlarga, hali 3-3 kvartiralar bo'ladi, shunaqa xonalarga ham bemalol tushiradi. Joylayapmiz, xohlasa. Ko'pchilik joyi aka kattaroq hovli bo'lsa kattaroq bo'ladi. Domlar endi o'zingiz bilasiz, kichikroq xona bo'ladi, 3x3, 3.5x3 xonalar bo'ladi. Ularga ham bemalol xohlasa tusha oladi. Endi talab aka har xil bo'ladi. Kimdir yana ham fasoni zo'rrog'ini talab qilishi mumkin. Endi bu fasonimizni ko'rsatsangiz-chi. Bir boshdan hozir ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana. Bu menimcha materiali krashin MDF bo'lsa kerak-a? Fasad qismi krashin MDF aka. Xo'p, korpus rossiyski laminat, chekalari 100% bunda. Mana komplektlarimizda 70%, 80% povix kromka bo'lgan bo'lsa, bularda 100% mana tortmalarni ichiga davol zavodskoy kromka qilingan. Ichlariga davol. Hech qayerga oddiy kromka ishlatilgan joyi yo'q, xolosa. Xo'p, fasadlari krashinli MDF.
Kol kısmı rasiski laminat, çekeleri gold tırla kiremge kılınca, itibar bir körsüyle. Yani hemen cahaya, divayna kalan işlenge. Spani diyen başlardayım, tumbalardayım, şikaftayım, itibar bir körsüyle. Ponli divayna okulu işlenge, hemen cahaya. Şu yan rastkot eke. Rastkot. İşçileri hem noyablardan bugün eke hemen. Bunda yani iki leşikas polke, ortası işilke, tayda tartma kılınca. Yani ki, daha halası benim üç köy bölünüyor. Yüla gibi hemen abdül abdülsa bu. Hazır bu türü müsa ailelerde mi? Yok açıları bu. Yanına açıları. Açısız polke. Bu tamamen hemen polke. İyi üçte tartması var. Hançeler sıkıldı. Şimdi fason kolini rüçgâh şuna kapıyor yine. Yine açılışı. Rüçgâhsı özüge maslanıyor. Bunun yan tepesinde diyotları var. Diyotu var. İspanyollarda, Seyitinlilerde. Bu küçük inerse mi açılar? Açılar, açılar. Bu kadar, tumbağını. Tumbağını özüge yine de kanca şu fasonla işletilgene. Bunu hem tayda ışık ışık yazdık yine. Sandık ulan. Yine fasıllı kiyimler koyup boysa bu var belki. Hatta ki... Narkı neç bul bunu? Ha, bu yatakhane kampleyimiz narkı ki vadi bu içi destek yoksa nokyası bilen 1100 olur. 1100 olur. Tadiri yapsa olacak belki. Her tabi eski iki tamamlı matrasları bile. Hazır şu cahaya ki hatta ki dostlar bana bunu bile bunu farkına et ediyorum bu ise. Bunu Allah'a bana bunu ayakçalara işletilgen bana. Unga nisbatan demoqchiman. Endi puliga yarasha bu. Puliga yarasha. Aka buni kelgan men aytganim mana gold tilla kromka deb bekar aytmayapman. Bu gold tilla kromkamizni 1 metri, xo'p, mana oq kromka qiladigan bo'lsa 3 barobar qimmat. Misol uchun buni 20 ming so'm yig'iladigan bo'lsa, buni 4 ming so'm, 3 ming so'm, 3.5 ming so'm yig'ilamiz. Oh, xuddi shunaqa divayno bo'ladigan bo'lsa ham. Tilla bo'lgani uchun ham ancha rasxodi balat chiqib ketgan. Hamma joyiga shu tilla kromka, turistik kromka ishlatganmiz. Xudo xolasa, behijolat yaxshi. Lekin men magazinlarda ko'rganimda 1400-1500 dolarga qadar sotish etdi. Hozir ham shunaqa o'zimiz Toshkentga ham chiqaryapmiz. Toshkentda 1400 dollar, 1350 dollar dastavchasi bilan Toshkent shahar ichi sotishyapti. Endi magazin chakal xafa bo'lmasizlar, sizlarga joydan video qilib ko'rsatib o'tib ketyapmiz, lekin foyda tomoni bor sizlarga. Akamiz bilan gaplashsalar ham bo'ladi. Endi bunisichi? Stenka. Haytek finalimiz aka. Haytek final bir yan fasadı krasini hem de polnis deyip şu kentleri genoslar polisi rastiski laminat bugün. Özü laminat işletilgen cahaya bir 10%-15% laminat işletiladı. İçi de polkası geçirildi laminat hem. O yan hemen cahaya yan boşlar yan polni krasini hem de bugün. Çuşar gene bir birge. Bir birge çuşar da ki kentleri. Ho bu ake finalimizi razmeri 4 metre cahaya benim olalı şu arada. Özü aslı 3.5 metre 4 metre olsa orası sal açılıp benim olalı cahayası bu arada. Tepeler naks kılınıptı. Tepesi ake baget. Turistik bagayet olandı, şimdi meyve daha olası hizmet kılarken neyse. Pülü ki? Bunu, pülünü Ake ve Adiye Boğuz'a destek yazdı. Bunu yani yetkisi, onunla bir işi bilen 6 milyon son satı yaptı Ake. Hazır ipi 6 milyon son. Zor. Lekin fasonu udar çıktı Ake. Yangili neyse daha olası bir yani. Yangili. Yani başka turdaki yatakhane meyveyle, şahhanası deneyken dostlar bana. Yangili neyse bir yani daha olası. Magazinimiz yangi kılı ab çıktı. Yangili. Yani bunu tanıştırıyor mu sizce? Razmerleri kanaka? Razmeri 260. Bunu basit 260 lira geçiyordu. Balatiki 215 bir yani standart. 215. Orta spor köy buladı. Alt değişikliği 3 köy bölünmedi bir yer. Deniyen deniyen buladı. Bütün halat demez. Rüçkaları zor ki. Kelecek yası. Vişilke bunun ne yaki? Vişilke. Başka yem koyu yani. Bu tamamen yavut da şuna vişilke işlen ya. Bu bana Mursko şekilli. Şimdi ilin ne diyeceğim akılın gene. Ortası ki? Bunu ya akıp onu fasad kısmı kraşın diyeyim de polup sırasız ki laminat. Çekeler 100% bunu ya pavuk kiron ki. Yatakhanak razmer kança bol ya? Yatakhanası bru 70 ki matrası 220. Baştan bana bursa 280 cahaya götürüyoruz. Baştan bunu bitti bütün işlen ya. Tumma saddenin tage çıkardı. Tepası bunu bütün koradı. Tumma tepesi aynı kılın gene. Gene kora. Tumma terimi olan tepası aynı bu ya. Kora aynı. Bir yer özgeçe çırağı verip durup tutu ahlası. Lekin yatakhanan karıyla vahime. Bitta xonaga tushiradigan bo'lsalarni, xullas juda ham chiroyli turadi. Buni siz sondiqmi? Ulardan sondiq bor, o'tirgani bu addenni bo'ladi bu ham, boshqa joyga olib qo'ysam bo'ladi. Kimdir kimidir joyiga tushmasin mumkin. Xona kichkinalik qilsa, buni addenni olib qo'ysa ham bo'ladi, boshqa joyga qo'yib qo'ysa ham addenni bo'ladi. Bunga yopishtirilib birla qilinmagan. Taylarda ham buni mexanizm ko'tariladi Ispaniyada. U mexanizmi bor ekan. Qishki yozgi kiyimlar bemalol. Bu ko'proq narsa sig'adi-da? Ko'proq narsa sig'adi. Fasillik kiyimlar bemalol qo'yib qo'ysa bo'ladi. Mexanizmi ham yengilroq ochgan ko'targani. Ya'ni bular ham yaxshidan qo'yilgan, xudo xolasi. Keyin do'stlar, ham bu o'tirgani stol bo'ladi mana. Yumshoqroq bo'ladi, xudo xolasi. Ana. Bemalol, xudo xolasi. Xohlagan joyiga ko'chirib ishlatib yura oladi, aka. Bu narxi necha pul bo'lyapti?
Xo'p, bu yotoqxona kampirligimiz narxi 1200 dollar, vodiy bo'yicha dastavkasi, ustanovkasi bespulatli. Bespulatli. Ke, turimostiga men o'tiradigan stol bo'ladi-ku. Unaqalari ham bormi qolganlardan? Bo'ladi, aka, hammasida bittadan tabr o'tkazadi. Hammasida bo'ladi bittadan. Shu ichida bo'ladi, to'g'rimi? Ichida bo'ladi. Spalni bo'ladi, ikkita tumbichka, trimo, shkaf, bitta tabr o'tkazga kampirlikda bo'ladi. Zo'r. 570 dollarlardan bo'ladi, to'g'rimi? Hammasida bo'ladi. Hammasida bor. Endi bu MDF-li fason. Bu krashning bu ham MDF aka, plastik fason deyiladi. Xo'p, shkaflari buni ham 6 ta eshikli, ikkala jikasi eshikli, o'rtasi polka, tagida ikkitadan tortmasi bor, o'rtada buni ham. Mana. O'rtasi. Do'stlar, shu yerga taqlanadi. Tagi mana tortmasi bor ekan, ikkita. Shaxsan mani uyimdagi uylanishga olgan mebelim xuddi shunaqa. Shunaqa. Endiklikda olganman. Hozir ranglari xuddi shunaqa. Buni ham modasi o'lmaydigan narsa, eskidan bor fasonlar bular. Modasi o'lmaydi, hozirga davr qilib kelyapti xudo xolasi. Lekin yildan yilga yangi fasonlar chiqyapti. Yangi kelyapti, ha. Shunaqa. Buni ham ikkita tumbasi bor ekan, narxi necha pul? Narxi aka buni 570 dollar buni. 570 dollar. O'zi asli bularni 630 640 dollar sotganmiz, endi hozirgi payt kelib narxlarini tushirib qo'ydik ancha. 570 dollardan vodiy bo'yicha yetkazib. Matras qanaqa buni? Matras aka hamma ishimizda bir xil. Ortopediski 3 yil garantiya beramiz, ikki tomonlama, ikkala tomoni ham bir xil. Zo'r. Arzonida ham, qimmatida ham matrasi bir xil, xudo xolasi. Eng asosiysi o'zi matras. Yotoqxona komplektida ishlaydigani, ko'p ishlaydigani matras bo'lgani hisobiga hammasi yaxshi matras qo'yib qo'yganmiz. Zo'r. Do'stlar, uy mana ham zo'r aka. Yotoqxona mebel. Hozir ko'p yangi remont qilinayotgan xonadonlar, ya'ni oppoq qilib remont qilishyapti. Patologiyani ko'proq natijnoy qilishyapti, devorlarini oq atachent qilishyapti, hamda oshxona mebellarini ham krashni MDF'dan qilishyapti. Yomon tushargan-a? Xo'p, yotoqxona mebelimiz aka yangilik narsa bu. O'tgan safar videolarimizda ham yo'q, o'zi endi qilib chiqdik, xudo xolasi yangilik narsa. Materiali fasad qismi to'liq akril, korpusi rossiyskiy laminat bunda ham, chekalari zavodskiy kinomka bo'lgan, plafonlari bor. O'chirib yoqsa bo'ladi. O'chirib yoqadigan joyi bor ekan. Bu tumma emas, plafon bu. Tummasi addan yubor buni aka. Zo'r. Bosh tomonlari ham yumshoq aka, masalan. Ametga bosh qo'yadigan joyi. Yumshoq qilib ishlangan bu. Xudo xolasa chester qilib, chiroyli qilib ishlangan. Bu shkaf ekan-da, ha? Xo'p, shkafi ham aka, buni ham ikkiga bo'linadi shkafi. Ikkala chekkasi eshikli bo'ladi. Kalta kiyimlari tepasida ham, pastda ham eshikchasi bor, kalta kiyimlar ilsa bo'ladi. Xo'p, bu tomonni sursangiz, uzun kiyimlarga kupeli varianti. И buni ochsangiz polka buni ismini. Ha, bunaqa ochilar ekan. Ha, bu tomonga ochilar. Tagida 3 ta tortma i chekka tomoni ham punni polka bo'lgan xudo xolasi. Ha, ikkita tumbasi tepadagi. Ikkita tumbasi addan aka. Fasoni qanaqadir bu ham zo'r chiqqan aka. Trimosi, trimosi aka bu tomoni polka. Parmelar tersa bo'laradi deymanlar. Bu tomonida ham polka 3 ta tortmasi bor. 3 ta tortmasi bor. Zo'r. Razmeri necha? Razmeri aka buni 260 joyiga tushadi. Bemalol o'zi 250, 260 joy bo'lsa bemalol tushadi plafoni bilan. Yo'q, joyi kichkina deganlarga buni plafonni addenni qilib qo'ysa ham bo'ladi. Maddenni olinadi bu plafonni. Buni o'zini qo'yaman degan odamlarga ham boshqa joyga qo'yaman desa, misol addenni qilsa ham bo'ladi. Pulichi puli. Pulini aka buni 750 dollarga vodiy bo'yicha dastavkasi, ustanovkasi ichida sotyapsiz. Ichida. Xudo xolasa. Zo'rli. Ranglari har xil variantlari bor. Endi showroomga bir xil oqini qo'yib qo'ygan, seriyasi bor, anti sveti bor, mebelli sveti bor, buning har xil svetlari bor. Aloqaga chiqsa, xudo xolasa rasmlarni Telegram orqali tashlab beramiz, ko'rib, yoqtirsa yetkazib beramiz xudo xolasa. A, endi bunisicha aka? Bu shunga moslanganmi? Mehmonxonaga deniy narsamiz bu ham xudo xolasa. Troyka deyiladi, high-tech troykamiz. Xo'p, buni razmeri 3,5 metr joyga bemalol tusha oladi aka. 3,5 metr. Qo'yna qilib ishlangan eshiklari ham. Siz uchun bezir uchga ochila oladi. Endi bosta ochiladimi? Ha, tepasini bossangiz ochiladi, teparog'ini. Ha, mana. O'rtasini esiz ham ochiladi-yu, tepada bir marta ochiladi, xudo xolasa. Buni o'rtasi ochiladi, buni ham chiqadimi aka? Taydan, bezir uchga. Ha, mana. Endi fasoni shunaqa qilingan aka. Razmeri necha? Ichkarida plafon bor aka. Plafoni bor, plafoni bor. Har bittasida plafoni bor, yonadi buni ham, xudo xolasa. Puli aka necha pul? Puli buni aka 5,5 million so'm. Narxi 5,5 million. 5,5 million so'mga yetkazib beramiz, xudo xolasa buni aka. Materiali buni rossiyskiy laminatdan bo'lgan, chekalari zavodskiy kromka buni ham, xudo xolasa. Keyingi fasonga o'tayapmiz. Mana. Hozirgina boshqacha rangimi deyman-a? Yo'q, bu 570likni ozgina shkaflari 570likni undan fasoni boshqacha ekan keyin. Ha, fasonni ruchkalarini addenni boshqacha qilib ishladik ularni, xudo xolasa, chiroyli holatda. O'zini materialdan chiqargan ruchkalarni ham. Plastmassa ruchka emas, yo'q, temir ruchka emas, mebelni ruchka qilib o'zidan ideya qilib chiqardik buni. 6 ta eshikli, 3 ga bo'linadigan, ikkala jikasi ko'rsangiz bo'ladi. Bir tomoni kalta kiyimlar, bir tomoni uzun kiyimlar desangiz bo'ladi. U tomoniga polni uzun kiyimlar desangiz bo'ladi. O'rtasi polni polka.
Kega tumbasi ham sal boshqacharoq qiling lekin. Tumbasi bosh tomonini ozgina o'zgartirish qilib qo'ydik ularni. Ikkita ochiladigan lekin. Endi bu trimosa. Trimosa aylanadi. Bu ham xuddi toshna bo'lib aylanadi, qojalarga o'xshaydi. Toshna aylanadigan bo'lib, tepasida svetlar yonadi oynasining tepalarida. Mana bu chekkasidan yonadi ularni aka, xudo xolasa. Bu kaliti nimaga bu ichkarida safe-kami? Safe kaliti. Ha, safe kaliti. Safe kaliti. Puli necha pul buni? Buni aka 580 dollarga vodiy bo'yicha dastlabki ustunovka ishida ortopediyaga ikki tomonlama matraslar bilan yetkazib beramiz xolasa. Demak, bu ham hamyonboblardan bo'lgan ekan-da? O'zi bizda hammasi hamyonbob bo'lsa, xudo xolasa o'zimiz ishlab chiqarganimiz uchun narxlar unaqa baland emas. Chega nari yotoqxonaga nisbatan yana bir farqi yonmachasi qilingan ekan. Bolish tomoni yonmacha tushgan uzunasiga. Buni ham o'sha boshqa ranglar ham qilsa bo'ladi. Xohlagan rangida aka, misol uchun bu komplektni boshi yoqib turib, bosh spinkasi yoqib turib, nari ko'rsatgan 600 dollarligimizni shkaf yoqish mumkin, yoki trimosi yoki tummasi yoqish, nimasi yoqadigan bo'lsa, qayeri kimga o'zgartirish kerak bo'lgan bo'lsa, mana misol 580 dollar bo'lsa 600 dollar. Chatishda bera olamiz xohlagan narsasini. Kimgadir shkafi, kimgadir spannisi yoqsa, hammasidan bir komplekt qilib terib bera olamiz. Rangini moslab turib. Chega batta yo'q fasonlar ham bormi katalogda? Yo'q fasonlarimiz ko'p aka. Endi hozir joyimiz sal kichiklik qilyapti, shu 10 komplek, 8 komplek ishini sig'yapti. Aloqaga chiqqan xudo xolasi klientlarimizga Telegram orqali tashab beramiz, tanlab xohlaganini anaqa olsa bo'ladi. Demak, qolgan savol javoblarni ekranda telefon nomer orqali olsa bo'ladi, aka. Do'stlar, sog' bo'lasizlar, salomatda bo'lasizlar. Muhammad akamizni sexlaridan video olib sizlarga ko'rsatib o'tib ketdi. Kimdan kim zakaz qilmoqchi bo'lsa bog'lanib ekranda telefon nomerga qanaqadir yana savollar qolib ketgan bo'lsa, kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'raymiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomatda bo'linglar.